Keyingi paytda bir gap juda ko'p tilimizda takrorlanadigan bo'ldi. Odamlarga baliq qovurib berishni emas, qo'liga qarmoq berib baliq tutishni o'rgatish kerak. Bu mamlakatimizda kambag'alchilikka qarshi kurashda bir shiorga aylandi desak xato bo'lmaydi. Nafaqat qo'liga qarmoq berib baliq tutishni, balki baliq boqishni ham o'rgatishimiz kerak. Bugun mamlakatimizda shu baliqchilik sanoati ham juda keng taraqqiy qilyapti, hududlarimizda bu soha yaxshi rivojlanyapti. Bilamiz, o'rtada baliqchilik sanoati unut bo'lgan bir sohaga aylangan edi. Bilasizmi, biz Toshkent viloyatining Piskent tumanida baliqchilik faoliyati bilan shug'ullanib juda ko'p daromad topayotgan, ko'pchilikni ish bilan ta'minlagan inson haqida eshitdik. Eng muhimi, baliqchilikni bor sir asrorini biladigan inson sifatida ta'riflashdi. Mamatqul aka Salomov bilan biz suhbatlashish niyatida bugun shu yerga keldik. Bugun Toshkent dengizi qirg'oqlarida Mamatqul aka mana shunday keng maydonda baliq boqyapti. Aholimizni to'qligi, farovonligi uchun xizmat qilyapti. Mamatqul aka, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Salomatligingiz yaxshimi? Rahmat. Xush kelibsizlar. Mana bir chiroyli joylar qilibsiz. Buni tarixi qanday bo'ldi? Tarixi o'lim bunday bo'lgan. Pensiya deymiz, ta'tilga chiqqanimdan keyin nima qilishim kerak? Erkak kishi ishlash kerak. Uyda o'tirish kerak emas deb uchala o'g'lim bilan uchta o'g'lim bor olib fermer bo'lganman. O'rta Chirchiq tumanida uchta fermer xo'jaligi, Ohangaronda bitta fermer xo'jaligi, to'rtta fermer xo'jaligini uch o'g'lim bilan boshqaryapman. Asosiy faoliyatim bu paxtachilik va g'allachilik. Undan tashqari ozroq chorvachilik bilan ovishi ekyapmiz, kartoshka, piyoz, umuman xalqqa, insonga nima kerak bo'lsa, shu narsani yetishtiramiz. Ko'p tarmoqli fermer. Ko'p tarmoqli fermer degan nomimiz bor. Mana bu yil 20 yil bo'ldi. Shu davrda biron yil bo'lmaganki planni bajarmagan degan so'z. Mamatqul aka, gapingizni bo'laman, bu baliqchilikka muhabbat qachondan boshlandi? Endi bu qiziq savolda men hukumatimizning qarorlarini juda o'qib yuriman. Ziyoli insonsiz. Endi biz ancha ishlaganmiz davlat tashkilotlarida. Shu qarorni o'qib qarasam, 18-yilda chiqqan qaror juda ma'qul tushdi. Faqat ishlaganimiz keldi. Mana endi qarang, bittasi u bankdagi Central Bankda beriladigan pulni stavkasi unda 16 edi. Kuni 50%ini agentsiyaning oldi ochilgan bir tashkilot bor. Shu tashkilot sizga kompensatsiya qilib beradi, to'y qaytarib beradi dedi. Bu katta imtiyozku. Ikkinchidan yana bitta punkti bor. Agarda kimda kim shu pulni olish uchun o'zini mablag'i yetarli bo'lmasa, u 75%ga qadar u garantiya berib turibdi. Bundan keyin nima qilish kerak? Ishlash kerak. Xudo bergan quyosh bo'lsa, uchish kun, Xudo bergan suv bo'lsa, respublikamizda 54 ta ko'l bor o'g'lim. Shu ko'llardan mana Toshkent viloyatida 3 ta katta ko'l bor, shundan bittasi Toshkent dengizi. Bu yerda 250 million kubometr suv yig'iladi. Tayyor joy mana. Tayyor. Bu suvlar qarang, qayerdan keladi? Bu tog'lardan keladi. Qorlar erib, suvlar erib kelgan suv toza. To'yingan suv. To'yingan eng asosisi kislorodga boy. Bu yerdagi bor suv baliqni ne tilki semirtirib yuboradi. Hali juda ham haligi rivojlanishiga, kasal bo'lmasiga foyda qiladigan suv bu. Shu suvdan foydalanishni bilib, uni keyin sekin baliqchilik bilan shug'ullangan odamlarning kitoblarini o'qib, birinchisi 10 ta sadoq qurdim. 10 ta sadoq, 5ga 5 sadoq qurganimdan keyin o'sha yil 50 tonna baliq hisob kitob qarasam, yaxshigina daromad oldim. Odamlar ham ish bilan ta'minlandi. Keldimda yana bankaga borib, bankdan yana kredit oldim. 2019-yilda. Banka makreditni beraverdimi? Ya, endi bundayda kreditni olganni bermog'i bor o'g'lim. O'z vaqtida, men vaqtidan ham 2-3 kun oldinroq to'lab qo'yaman pulni. Shunday borsangiz, kutib oladi, bir pela choy beradi, do'kon qancha pul beradi? Ishonchiga kirgansiz. Ishonchiga kirganmiz. Ishonchiga kirgandan keyin mana deb pulni berdi. O'shanda bir 4 milliard pul olib oldim. 4 milliarddan keyin 25 ta sadoq qurilib, leasing asosida oldimda, baliqni 150 tonna 2019-yilda baliq yetishtirdim. Endi mana qarangda, ko'p hollarda mana davlat tomonidan qabul qilinayotgan qarorlarning mohiyatini tushunmasligimiz ham ko'p imtiyozlarni bilmasligimizga sababda. To'g'ri. Siz buni tushunganingiz uchun boshlagansiz ishni. Ne to'g'ri tushunganim, shu xodimlar bilan hammasi bilan bitta uchrashganman. Ular bilan savol javob qilganman. Ularda agar nima savoli bo'lsa ayt menga, shu pul mana prezidentning qarorini hammamiz bajarishimiz shart. Mana senda yozib qo'yibdi 4-5 punktida. Esimda 5 punktida. 50% agar intensiv usulida desa. Intensiv degani nima? Bu tez semirish. Sadoq usulida. Bu nima? Hamma joy qafas bilan bekilgan.
Demek kapaşmadan bekilgen intensiv usulde tez balık yetiştirirken de yine 50 payız. İmtiyaz verirler, subsidiye verirler. Ama sekeymez. Ama sekeymez. Ne için? Karan, bu sadoklu içi de bana barın ki sadoklu 6 metre 6 metre olsa, çukurluğu 5 metre olsa, 36'da 108 kubometre su var. 108 kubometre sudan başka işler söylüyorlar. Kul bilen bunu farkı çıkıyor. Kulda yürüydü haklayan yeri de. Ot bosa ot yiydi. Haa. Tabi azıklanadı. Çuvalçay bosa çuvalçay yiydi. Bir de hiç nasıl yok. Demek siz fakat yine kuldan azık verirsiniz. Azıkı topu verişi şartın. Haa. Şimdi intensif degen söz var. 100 gramlı çavak işine sözüm yok mu? Ben uzun iş olmasıdım aldım. 2 kilo, 2 yarım kilo, 3 kilo kadar böyle yaptı. Bu degeni bir 100 gram çavak kiçkine balıkçası 2 yarım 3 kilo diganda 2 kilo 400 3 kilogram kuş payda böyle yaptı. Şimdi bu cüda çukur savalı iken ben şu korum diyemiz, yani yem diyemiz bu yem bile cüda çok şovlandım. Bormagan taşkalatım komadı. Bormagan uçanlarımla hepsimle uçlaşıp bitti kararı geldim. 18'de yemin içindeki buna varın elementler. Buğday var, arpa var, alege moş var, şalınık meydası var, soy ve şıratı var. Şu 18'den taşkarı, ondan taşkarı vitaminler gerek. İnsan için hem gerek. Balık için hem. Kudadı yaratken bu mucizesi. Uşenge hem gerek. Balık kasal bulması gerek. Kasal bize simirmeydi. Vitaminler, 6'da vitamin, mikro elementler, 7'de vitaminler ve makro elementler. Camı şulan hamasın bir gönlükken balık kasalan bulması iken tiz simirirken. Mama kulake. Keling endi mana shu baliqlar boqilayotgan joyni o'ziga borib ko'rsak-da, bizga ham juda ham qiziq. Mana hozir Toshkent dengizini kesib o'tib, o'sha yerga borib suhbatimizni shu baliqlarni ustida bir chiroyli joyda suhbat davom ettirsak-da, O'zbekiston bayrog'ini ham ilib qo'yibsiz. Ha, bu eng asosiy simbolimiz-ku. Sizga bir ilhom bersa kerak-da bu. Ha, bu o'sha ko'rgan odamlar ham hali kelib turishlar nasib bo'lsa, nasha kelib ko'rib berdi. Bizden o'rganib ketadi. Hozir biz nima qilyapmiz? Vietnam usuli, Xitoy usuli. Mayli, to'g'ridir, ular bizdan oldindadir. Lekin biz undan ham oshib ketishimiz kerak. O'zbekcha usuli baliqlar. Ha, o'zbeklarni dohilarni qarang. Qancha-qancha dohilar o'tgan, ilmli odamlar o'tgan. Bizniki yuqorida yuradi-ku. Nima uchun baliqni yaxshi qila olmas ekan u? 7 xazinani bir ekanini ham bizni ota-bobolarimiz isbotlagan bo'lsa buni. Demak, bir chuqur shug'ullanganda shu bilan. Albatta, albatta. Mamatqul aka, mana shu oraga bir kunda necha marta borib kelasiz? Bu yerda o'lim kamida bir 30-40 marta boriladi. Sabab buni bu yerdan to sadoqqa qadar 150 metr. Shundan 70 metrga suv pastga tushib ketadi bir paytlarda kelib. Qolgan 70 metrini endi birinchidan sadoqni chuqurligi sadoq chetgani o'zi 5 metr. Undan keyin yana 2 metr bo'lishi shart. Chunki suv oqadi. Ha, aylanib turish kerak. Atxodi tushadi da o'shani olib ketish kerak. Hidi chiqmaslik kerak uni. Mana bu yil 88 ta sadoq bo'ldi. Bu degani 18 ming kubometr suvda baliq boqsa bo'ladi. Nechta baliq bor berdi hozir? Endi men bu yerda tashadim 70 tonna chavoq. Kichkina chavoqlar. Buning ichida 100 gram, 200 gram, 300 gram har xil chavoqlar tashadim. Sazan baliqlari. Faqat sazan baliq. Shu 70 tonnasi mana bir oy, bir yarim oy ichida hozir 110 tonna bo'ldi. Endi bu canavar oktyabr oyining 15-20'lariga kadar balık semiriydi, ovqat yeydi. Bu 500 tonnadan kam bo'lmaydi. 500 tonna. 70 tonna narsa 500 tonna. 500 tonna bo'ladi. Endi buni uchun birinchidan balıkni iloji boricha sharoit yetkazib berish kerakki, har 3 soatda bu ovqat yeydi. 8 marta ovqat berishim kerak. Ha, 24 soatda 8 marta ovqat. 8 marta ovqat berishim kerak. Bu kechasi ham to'g'ri keladi. Lekin ovqat yeyish uchun suv bo'lish kerak bor. Kislorod bo'lish kerak bu bor. Lekin quyosh yo'q kechasi. Ha. Men nima qildim? Svet qurib, lina bilan chiqarib, har bir sadoqni o'rtasiga chiroq qo'ydim. U bilmaydi bu quyoshmi, chiroqmi. Chiqib ovqat yeydi. Baliq har doim harakatda bu. Harakat degani suzadi. Mana shu aylanaveradi. Soatga teskarichaga qarab aylanaveradi bu. Qancha tez aylansa, shuncha baliq apetiti ochiladi, ovqat ko'p yeydi. Ha, semiraveradi shunga. Shundan keyin semiraydi bu. Ha, ha. Mamatqul aka, mana bu yerda hozir bir to'sinlar qo'yilganda, bu to'sinlar nima maqsadda qo'yilgan? Bu to'sinlar o'lim eng asosisi, buni balandligi 1 metr 30 santimetr. Mana shu tomondan rozovitrov degan so'z bor. Mana shu tomondan
Şomal keladi. Ayniqsa mart, aprel, may oylarida. Şomal kelib shunga urilganda shamollik pastga tushib bo'lmasa shikast bo'lib ketadi. To'lqinni qaytaradi. To'lqinni qaytaradi. Ha, bu baliqchilikda o'zi bor usulmi yo o'zingiz qo'llading? Men endi hayotga qarab ishlaymanda o'g'lim. Ana bir bittasiniki o naraqa borib betonga urilib hamma baliq qochib ketib qoldi. A milliard milliard pullar rasxot qilib suvga tushirgan nima foydasi bor? Endi Mamatqul aka, baliq ham endi bir tirik jonda. Albatta. Unga faqat ovqat berganingiz bilan bir muomalasini qilmasangiz baribir u o'zlashmasa kerak menimcha. Unda ham bir psixologiya bo'lsa kerak, ha? To'g'ri. Yaxshi aytyapsiz bu gapni, o'g'lim. Baliqqa suv, kislorod, kasallikka qarshi kurashish, kasal bo'lmaslik kerak. Uchinchidan ovqatni o'z vaqtida berish va unga sharoit yaratish. Sharoit degan nima? Bu baliqni 28 gradusdan keyin baliq ovqatdan qola boshlaydi. Agar 30 gradusda ovqat yemay qo'yadi. Ha. A quyoshda 40-45 bo'ladi. Ha. Men nima qilyapman? Har bir sadoqni ustini hozir to'rmana bekityapman. Shilladan nasib bo'lsa, mana 20-dan keyin shilla boshlanadi-ku. Shilla paytida bek bo'lgandan keyin o'sha quyoshdan kelardan 7 ta luch bor quyoshda. Shu luchni qaytaryapti. Buni ham o'zingiz kashf qildingizmi? Ha, albatta, endi mana ko'chada yurganimda qarab yuraman. Olmalari kelgan, narsalari kelgan, o'shalarni ustini daraxtga bekitib qo'ydi. Nima uchun bekitib qo'ydi? Quyoshdan saqlab turibdi. Bir xil noyob daraxtlar bor, haligi archalar borcha quyoshdan saqlab qo'yadi. Bizning ustimizlarga og'irlik qiladi. Ha, barakalla, barakalla. Shuning uchun bu baliqqa ham 28-30 gradusdan yuqorisi yuqori. Buning uchun shu sharoit qilib berishimiz kerak. U nima qiladi bechora? U pastga qarab ketib boradi keyin. Ha, issiq bo'lsa, demak, salqin. Pastga ketib boradi-da, uni hajmi bor-ku, biz ko'proq baliq yetishtirishimiz kerak. Uni hajmini kamaytirib tashlaydi. Baliq yaxshi semirmaydi. Ya'ni baliqlar bir-biriga tushib qolasiz. Ha, barakalla. Ha. Bir kosa ovqatni 5 ta odam yegan qarga, bir ta odam yegan qarga. Ha. Demak, buni ham o'zingiz o'ylab bir ijod qilib, bir ijodkorlik ekanda baliqchilik ham. Ha, endi o'lim hamma narsani ham ijod qilgandagina rivojlanadi. Mana kuniga mana hozir 5 tonna yem beryapman. Kuniga eng maksimum 10 tonnaga chiqadi. Mana shu 5 tonna yemni yedi. Ha. Mana shu yerdagi baliqlar. Bir kunda qancha go'sht hosil bo'ladi 5 tonna yemdan? Endi bunday o'lim. Birinchi yil 2018 yilda 7 kilodan 1 kilo go'sht paydo bo'ldi. Keyin o'ylab yemni sostavini o'zgartirib, laboratoriya tekshirib, uni laboratoriya tekshirgandan keyin 5 tushdim. O'tgan yilda oxirida 3-2 ga chiqdim. Mana hozir 3 kilodan 1 kilo go'sht paydo bo'lyapti. Demak, yemni tarkibini boyitganingiz sababli barakalla. Hosildorlik ortib ketdi. Albatta. Yem muammo emasmi? Endi bu asosiy gap, o'g'lim, bu gapni sizga hozir aytib beraman. Bu hamma narsa, o'g'lim, yerdan chiqadi. Yer bizning eng asosiy boyligimiz. Yaqinda prezidentimiz qaror qabul qildilar, paxta g'allani ham gaz zakazini olib tashladilar. Ha, shuna. Fermerlarni o'ziga berib qo'ydilar. Nima eksa ekin. Endi agarda shuni bizga ruxsatini bersa, mana senga kerakmi? Nima yetishtirishing kerak? Birinchidan bug'doy kerak bunga. Ikkinchidan arpa kerak bunga. Uchinchidan mosh kerak. To'rtinchidan guruch kerak. Beshinchidan soya, surot kerak. Va hokazo, hokazo. Bular qayerdan chiqadi? Yerdan chiqadi. Endi qarang. Mana shu kecha kunduzda bug'doyning narxi 2,5 ming so'm. 2,5 mingni solib chiqsangiz, baliqni tannarxi bilasizmi? Shu tushib ketib qolibdi. Men solib yuribman har doim. Juda ertalab baravaqt turib solayman. Qarang, 1 kilo go'shtni tannarxi hozir 25 mingga chiqyapti. Bu asosi 70-75% bu yem. Yemga ketadi. Agarda biz yemni o'zimiz ishlab chiqarsak, bizga ruxsat etsa, o'sha yerga baliq uchun yetishtiring desa, mana qarang, chorvaga bor, parrandiga bor, boringki, hamma narsaga borda baliqqa yo'q. Agarda biz yemni o'zimiz ishlab chiqarsak, mana men hozir 25 ming deyapman-ku. Risk 2 marta arzon bo'ladi. 12 ming, 13 mingdan go'sht paydo bo'ladi. Ana ikkinchisi yana bitta narsa bor. Bu chavoq degan narsa bor. Chavoq degani bu kichkina haligi ikradan olingan 1 grammdan boshlanadi-da, keyin sekin mana bu 100 gram, 100 gramdan oshgandan keyin sadoq kelib soriladi. Sadoqni setkasidan chiqib ketib qoladi maydasi. Undan oldin ko'lga olib borish kerak uni. Ko'p emas. Mana shu 1000 tonna baliq yetishtirish uchun bor yo'q 3-4 gektar yer kerak. O'sha chavoqni katta qilib olish uchun. Hokimiyatga yozib o'rib, xop dedi, birinchi hal bo'lgan emas. Agar shu narsa ham hal bo'lsa, yana bir 20% tannarxini pasaytirsa bo'ladi. Demak, baliqni toki bu yerga olib kelguncha bo'lgan jarayonda ham uni kattartirib olish kerak-da azgina. Albatta.
albatta. Shunga sharoit kerak. Shunga sharoit kerak. Bu sharoit siz uni mana men shu yil sotib oldim. 1 kilosini 35-40 ming so'mdan sotib oldim. Eng asosisi, o'g'lim, bu gap pulda emas. Mana qarang. Bir xil sigir o'zimizda mesigi 4-5 litr sut beradi. Chetdan olib kelgan 40-50 litr sut beradi. Nima uchun? Xuddi shunday. Men surishtirdim. 45 xil sazan balig'i bor ekan. 45 xil. Shundan sazanni 45 turi. 45 turi bor ekan. Shu 45 turini uni o'zini vatani bor ishlab chiqaradigan. O'sha yerdan ona balig'ini olib kelib, uzumay degan narsaga ko'paytirib, keyin belga sadaqa qilsa, qani endi hali 40 litr 50 litr sut beratganda buni ham semirishi 5 kilo 6 kilo bo'lib qolishi mumkin. Shunday. O'shani topa bilish kerak. O'sha bilan ham shug'ullanish kerak. Ana o'shanda yana ishlar bilan ham naslchilik bilan albatta, albatta. Uzumay bilan shug'ullanish kerak. Haliga naslchilik bilan shug'ullanish kerak. O'sha sortini olib kelib, mana hozir men aytayapmanki, 3 kilodan 1 kilo go'sht paydo bo'lyapti. 1 kilodan 1 kilo go'sht paydo bo'lishi mumkin. Mumkin. Demak, u nima degan so'z? Shu tan narxiga, albatta shunga bog'liqda. Mana mevalarda ham qarang. Bir olma qancha kilolab olma berar ekan da mana intensiv usuldagi olmalar o'zimiz joydagi olmalarimiz yedik uncha hosil bermaydi. Demak buni ham shunday turlari bor. Shuning uchun mana bu ikkinchi eng asosidan chavoqni o'zingiz yetishtirish kerak. O'zi asl o'sha yerdan olib kelish kerak buni. Ana o'shandagini 2-3 marotaba ham arzon bo'ladi, ham ko'p bo'ladi. Mana bu ikkinchisi. Endi yana bir narsa o'g'lim balarni sotish muammosi. Biznesda deydi eng asosi sota bilgin. Bozor topishda endi. Bozor topa bilish. Qo'sh, bozor topishda mana hozirgi sistemani qarang. Hozirgi sistemada optim bozor bor, hamma narsaniki. Mana Qo'yliqda piyoz, ulgurchi bozori bor. Palancha yerda mosh sotadi, palancha yerda qontaru sotadi, palancha palancha sotadi. Undan odamlar olib borib ikkinchi bozorga sotadi. Undan keyin magazinga boradi, keyin xalqqa boradi. Hammasini o'rtasida haligi narx tafovuti bor. Bor, bor. Endi tafovuti o'g'lim birtasi bir shu narsa ismi bo'lib boryapti. Xo'sh, mana baliqniki Chinozda. Ammo men erinmasdan Chinozga borib kelib, shuni o'rgandim. Hammasi olib kelar ekan, bittasi arabaga, bittasi mashinaga, bittasi traktorga olib kelib kirganiga to'laydi, sotganiga to'laydi, haligi yo'l kirasiga to'laydi va sotib o'sha fermer qaytib ketyapti. Suhbatimizni shu baliqlarni ustida davom ettirsak-da. Odamlarga sharoit qilib berish kerak. Bu nima degani, qarang. Mana shu baliqni men ataylab katta bir bochkaga solaman. Moshananing ustida bochkaga so'g'andan keyin kislorod beraman unga. Ichida kislorod. To Toshkentga qadar 1 soat yo'l yurib borganga qadar baliq tirik to'xtaydi. Keyin o'sha yerda bochka, uni betondan yo temirdan bochka qilib qo'yib, bochkaga solib ergan kislorodlar turadi. Baliq bir oy desak ham o'lmasdan turaveradi. Endi qarang, agar o'lgan baliqni olib borsangiz, 1 soat 2 soatdan keyin qoraya boshlaydi, ko'kara boshlaydi. Tez buziladi baliq, ha? Ha, keyin sot buziladi. Odam yegani ko'maydi uni. A buniki shuni olib, shuni so'ysang shirin bo'ladi. Ana shuni xalqqa shuna qilib yetib berish kerak. Buning uchun Toshkent shahridan, viloyatlarning markazlaridan, rayonning markazlaridan yer ajratish kerak g'ojum yillardan. Hali 18 noyabr oyida chiqqan qarorda yozib qo'yibdi-ku, bozorlarda g'ojum yillariga nuqta bersin deb. Nuqta emas, erga baliq saqlaydigan ham joy kerak. Shu tirik baliq o'sha yerga ham tirik baliq bo'lish kerak edi, keyin xalqqa chiqish kerak. Faqat savdo nuqtasi emas, baliq yashashi uchun ham sharoit bo'lishi kerak. O'zgina emas, yashashi uchun. O'zi kerak bo'lsa, nima deydilar, 5 metrga 5 metr joy kerak. Shunday. Bu bittasi, ikkinchisi, ko'plar ishlaydi, bola chaqasi bor, qaraydi, baliqni qovurish uchun yog'ini olib kelib sasitib, ular xohlaydi shuni pishirib bersangiz. Pishirsangiz, shuni tayyor bersa, shuni olib boradi-da, mana chetlarda shunday. Man ko'pchilikni yetkazib berish xizmati. Bir yerga ko'rsangiz, o'zlari tayyorlamaydi. Tayyorlab oboradi 5 minutda ustol. To'g'ri, baliqni uyga borib tozalash, uni hidini chiqarib qovurish ham to'g'risi malol keladi. Malol keladi. Ammo o'sha yerda kishini kafe ochib qo'ysangiz, bir xil yeyaveradi, bir xil o'ziga uyga olib ketadi. Mana bu ikkinchisi. Ana agar shu narsani hal qilinsa, baliqni ham tan narxi, ham sifati, ham ko'p sotsa bo'ladi. Mamatqul aka, umuman o'zi nima uchun baliq yeyishimiz kerak? O, bu katta muammo o'g'lim. Doktorlarning gapi bo'yicha bir yilda kamida 20 kilo 30 kilo baliq yeyish kerak ekan. Mana yaqinda prezidentimiz nima uchun biz bog'chalarga bermaymiz? Nima uchun bolnitsalarga bermaymiz? Nima uchun kasallarga bermaymiz dedi bu kishi. Buni tagida katta ma'no yotibdi-ku. Eng asosi odamning salomatligi-ku.
Adamlar kopra yaşaş gerek yok. Şunun için balığını yese birinciden kozunu korunun için. Açık takmayın bana oğlum 83 kültürü. 83 yaşta buldunuz ha? 83 yaştaki şicaretinizi korup, benim yaşımdaki yiğit de yürüp sizde. Ben açık takmayın ben. İkinciden pametim yakışı, kudava şükür. Hatırayınız yakışı. Ha, hatıram. İşim yakışı. Ne bu için? Haftada 2-3 marta balık yiyeyim ben. Bilesin mi? Bizim cahaya gelgende aile bir yıllar ben balık yemeyimiz de. O not olur. Birinciden, ikinciden balık arzam. Hala etti mi o? 5 marta arzam balığı. 5 marta demez. Hiç bu meganda şu kuştan 3 marta arzam olsun oğlum. 70 bin, 60 bin, 20 bin halk olsun şunu. Aladık adamlar. Ortaça, bana bırakır cahaylarda 60 kilo kadar bir yılda balık yerken. Bizde hatta bir 5 kilo, 6 kilo yiyiş gerek ki balık. 30 bini 5 kilo kopyeteseyiz, bilesin mi kaç balık gerek? Şu taşmaları 11 kilometre, münakası 3 kilometre. 10 tamanya hoşçakalın fermede getirip koyup, her kaysi 1000 tonlansa 10 bin tonla balık payda olur. Avustralya sizge rakabat çıkıyorlar. Kim? Mayli böyle vursun. Böyle vursun. Rakabat payda da bazar sistemi yakışılaydı. Rakabat bulmasa bu neydi? Bulmuşu halka yetip varsa da şu. Bulmuşu halka yetip varsa da şu. Birbirine rakabat kılı vursun. Kim arzon satsa 12 ketadi, kim shirin bo'lsa 12 ketadi. Bu raqobat bu. Shuning uchun men nima demoqchimanki, mana shu yerda agar 10 ta menga o'xshagan fermer 10 ming tonna baliq yetishtirsin, mana Chinozda 3,5 ming gektardan 5 tonna baliq yetishtiradi, qarang. 3,5 ming gektar yer turibdi, davlat yeri, suv bilan billa. Bor yo'g'i 5-6 ming tonna baliq yetishtiradi. Qani endi bu yerga 1 gektarda 1000 tonna, 10 gektarda 10 000 tonna baliq bo'lsa, Toshkent shahri, Toshkent viloyatida 7-8 million aholi hammasini baliq bilan bog'sa bo'ladi, ta'minlasa bo'ladi. Balinsalarni ta'minlasa bo'ladi. Masalan, bolalarimizda hozir D vitamini yetishmasligi ko'payib ketganda, shu baliqda D vitamini bor deyshada. Endi o'lim men shu kitoblarni o'qib, haligi kerakli odamlar bilan gaplashganimda ular aytdi. Otaxon 8 xil vitamin, vitamin B6, B12, B6 berishi shart. Mikroelementlar bu sink, med, olva, olan. Buni berishi shart. Makroelementlar berishi shart. Mana shu 3ta narsani men topib beryapman. Ovqatga solib ketirib beryapman. Demak, bu inson organizmiga ham shu baliq orqali o'tadi shu modda. Albatta o'tsa kerak. Mamat aka, umuman o'zi shu baliq boqishda yana bir biz bilmagan nima sinoati bor, nima sirlari bor? Buni har kim qilishi mumkinmi yoki odam bo'lish kerak? Endi o'lim odam qilarni odam qiladi deydi. Faqatgina chuqurroq o'rgangan odam oxirida buni izlangan odam ko'p vaqt sarf qilgan odamdagi barakali bo'ladi. Demak, bir ilmsiz qilib bo'lmaydi, natija bo'lmaydi. Albatta, bu kitob o'qiysiz. Men Agro universitetining professorlarini ko'p taniyman. Hammasi bilan maslahat qilaman, narsa qilaman. Eng asosisi mana bu berilgan yem, ovqati pastga tushmayapti. Ha, cho'kmasa kerak. Cho'kmayapti. Ana shuni nima suvdan yengil. Shuni men ancha ishladim to'g'risida nima qilish kerakligini. Xitoydan bir aborozdan olib keldim, uning nomini ekstruder deydi. Shu ekstruderni beryapmiz. Ana baliqlarni yeyishini qani, birdan tushganini ushlab yeb ketyapti. Mana shu baliqlar hozir 300 gram baliq. Tashlanganda 100 gram edi. Bu nasib bo'lsa, bu baliqlar 1,5 kilo, 2 kilo atrofida borar. Mana shu bitta sadokning ichida hozir qancha baliq bor? Buni ichida hozir 700-800 dona tashlaganmiz. Shu baliq 708 bo'lsa 4 tonna 4,5 tonna baliq paydo, go'sht paydo. Demak, bitta kichkinagina joyda shu 4 tonna baliq paydo bo'ladi. Paydo bo'ladi. Endi gektar qilib boqish shart emas. Nima qilamiz? Buncha yerni, davlatni boyligini 2 tonna, 1 tonna baliq olish uchun. Intensiv degani shuda endi. Intensiv degani to'r, mana to'ri, intensiv degani mana 8 marta boqish. Ana eng sifati yaxshi bo'lgan ovqatni yesa bu jonivor tez semiriydi. Demak, mana bu halik ustiga to'shaladigan to'rimiz shu. O'zi yengilgina shuni tortib qo'yiladi, quyoshda qaytadi, salqin bo'lib turaveradi. Siz qayerdan bildingiz baliq 28 gradusda ko'proq ovqat yeyishini? O'lim, men qariganiki kam uxlaysiz. Kitob olib o'qiyman. Shu mana yaqinda ikkita kitob olib keldi, o'sha kitobda yozib qo'yibdi. 28 dan 30 dan keyin baliqlar ovqati yeyishi kamayadi degan joy. Endi insonda ham haligi harorat ko'tarilib ketsa ishtahasi bo'lmaganda gap ekan. Albatta, shuda, shuda. Bu ham Xudo yaratgan bir inson. Mana go'zallikni qarangda, endi mana yigitlar ko'tarishdi baliqlarni. Mana. Mana ana shu o'zi munaqasi 5 metrga 5 metr. Mana shu yerda kamida 4 tonna baliq bo'ladi. Mamatqul aka, hozir bu yerda qancha odam ishlayapti endi? Endi ko'ryapmiz, ko'p yigitlar ishlab yuribdi, ish o'rni ham yaratgansiz bu yerda. Mana yaxshi bir infratuzilmalar qilibsiz. Bu yerda o'lim ishlash kecha kunduz, to'xtash yo'q, 300 ming. Har bir ismingga faqat ovqat berib qarashining o'ziga 18 odam ishlaydi. Baliq uxlamaydi bu.
Bu fakat ovqat yeydi. Her 3 saatte ovqat yeydimi, demek ovqat berishimiz şart. Demek insan ham uxlamaydi bunga qaraganda. Albatta, biz o'shanga moslashishimiz kerak-da. Agar bo'ldi, kechasi o'zi uxlayversin demaymiz-ku. O'zi bor yo'q 6-7 toy ichida balani semiz turib olamiz. Mana bu yerda sharoit qilib berganman. Mana shu yerda kel damoladi uchun, kondensator ham bor, svet ham bor, televizor ham bor. Hamma narsasi bor sharoit. Ovqati qilib beradi, shu mana ovqat yeydi bu yerda. Uy qiroqda ham shu narsa bor. Ishiga ham sharoit ham kerak-da. Albatta, ya. İş yaxshi ketish uchun birinchi sharoit qilish kerak. Mamatqul aka, hozir gaplaringizdan tushunyapmizki, bir sohaga turtki bo'ladigan narsa kerak ekanda. Ya'ni bu davlat bugun qo'llab-quvvatlayapti, odamlar qilyapti-da shuni. Albatta. Eng asosisi mana qarorlar chiqyapti, yaxshi qarorlar chiqyapti. Shu qarorlar ishlasa albatta yaxshi bo'ladi. O'sha prezident qaroriga asosan 50%ini menga qaytarib kompensatsiya qilib berdi. Agar u bo'lmaganda bu narsa qilmasdim men. Ha, sizga og'irlik qiladi-da. Yo'q, og'irlik emas, o'zi umidki bo'lar edi. Bilasizmi, hozir biz juda ko'p guvoh bo'layapmiz-da. Hamma sohalarda klaster shakllanyapti. Ha. Ya'ni to siz mana hozir shuni bosqichlardasiz-da. Mahsulotni xomashyosidan tortib tayyor mahsulotgacha bo'lgan jarayon. Sizda endi demak shunday rejalar bor-da. Ana endi qarang. Klaster degan so'z boshidan ta oxiriga qadar bo'lgan jarayonni klaster deydi. Balirda chavoq yetishtirish, uzuvi, undan keyin kichkina ko'l, undan keyin katta ko'l, undan keyin qayta ishlash, keyin xaladelnikka solish, uni upakovka qilib sotish. Buni klaster deymiz. Hay, biz tayyorladik, yetishtirdik. Xo'sh, nima qilish kerak? Buni olib qayta ishlash kerak. Buni eksport qilish kerak, u qilish kerak, buning uchun xaladelni qurish kerak, buning uchun katta mablag' kerak. Uni shokovay muzlatish deydi, uni qurishimiz kerak. Undan keyin haligi tozalab bog'chalar, bu kelgusimiz bu bolalarimiz-ku, bu nevaralarimiz-ku. O'shalarga, bog'chalarga albatta haftada bir marta, ikki marta go'sht, haligi balalarning ovqatini berish kerak. Undan tashqari kasallarga, balnitsalarga, ularga berish kerak. Mandaki 80% bo'ldi, 20% qoldi. Qilaman nasib bo'lsa. Bu yil bo'lmasa ham kelgusi yilga. Ana endi prezident aytib qo'yibdi-ku, mana sizlarga imtiyoz. Hamma nalog'lardan bo'shsiz, ozodsiz. Albatta bundan keyin qilasizda. To'xtab tur. Men 1 milliardlik baliq sotsam, demak 100 million nalog to'lashim kerak. Shu nalog to'lamasam kerak deyman-da, keyin qilaman uni. Demak, mana bu imtiyozlar yaxshi ishlar ekan, kerak ekan. Endi Mamatqul aka, siz ko'p ko'rgan odamsiz-da. O'rtada bilasizmi, biz mana shunday inson uchun juda zarur bo'lgan, hayotimiz uchun juda bir muhim bo'lgan narsalarni unutganmiz. Ular haqida umuman qayg'urmay qo'ygan paytlarimiz bo'ldi-da. Quyonchilik umuman izdan chiqib ketdi, hammaning yodidan chiqib ketganida. Asalarichilik ham xuddi shunday bo'ldi. Mana e'tibor qilgan bo'lsangiz, oxirgi 3 yilda hammasi sanoat shaklida rivojlanib boshlanadi. Baliq sanoat degan uyushmalar tashkil bo'ldi-da. Endi bu soha yana qaytayapti-da. Ya'ni bu soha kerak ekan biz uchun degan xulosaga kelmayapti-da. O'lim, men yosh bo'lganimda qilmagan ishim qolmagan. O'sha tovuqni ham boqqanman, quyonni ham boqqanman, undik degan uni ham boqqanman. Nima uchun? Yoshligimdan qiziqqanman-da. Bular hammasi inson uchun kerak. O'sha quyonni go'shti ham kerak, quyonni o'sha terisi ham kerak, tovuqni tuxumi ham kerak. Bu xalq uchun nima kerak bo'lsa, shuni qilishimiz shart. O, Rossiyadan olib kel, 1000 km, 5000 km yur, uni yo'liga pul to'la, o'rtadagi pastalnikka pul ber, berga tushganda protsentini to'la, endi seni to'la. O'zimizda sharoit bor-ku mana. Qilishimiz kerak shuni, shu. Endi Mamatqul aka, bilasizmi, bunga ham bir ilohiy jonzot sifatida qaraladi-da. Albatta. Insonni luqmasini poklaydi deydi. Albatta. Demak, baliq ko'p yesak, luqmamiz halol bo'lib, haliga halollik vaksinasi deyapmiz-ku. To'ppa-to'g'ri. To'ppa-to'g'ri. Bu baliq poklaydi, yaxshi ko'radi. Buni yegan odam ham o'zini pok hisoblaydi. Xudoda oldida ham, bandani oldida ham. Shuning uchun buni ko'proq yeyish kerak, ko'proq yetishtirish kerak. Ya'ni pok insonlarni ham tarbiya qiladigan narsa. Tarbiya qiladigan narsa. Sizning gaplaringizdan juda bir katta hikmatlar tushunyapmiz-da. Mamatqul aka, shunday bir chiroyli joyda turibmiz hozir. Mana baliqlarni qurshovidamiz, Toshkent dengizining o'rtasida. Go'zal suhbatlaringizdan, latif suhbatlaringizdan biz juda ilhomlandik. Nafaqat biz, tomoshabinlarimiz ham hozir ilhomlanishyaptiki, mana shu sohaga muhabbatlari uyg'ongan bo'lsa ajab emas-da yoshlarimizda. Sizda katta tajriba borligini ko'rdik. Katta ilm bilan mana shu yerda shunday ishlarni boshlabsiz. Davlat yaratayotgan imtiyozlarni ham o'zingiz anglab, o'zingiz his qilib, tushunib foydalanyapsiz-da undan. Albatta. Boshqalar ham mana shu imtiyozlardan foydalansa hech kam bo'lmasligini ko'rib turibmiz. Biz nasib bo'lsa katta-katta rejalaringiz amalga oshganda kelib, tasvirga olib, xalqimizga, yurtdoshlarimizga yetkazish nasib qilsin. Rahmat sizga. Rahmat. Endi shu yerga bir so'z paydo bo'ldi-da, o'g'lim. Mana biz qirg'oqdan 150 metr ichkarida o'tiribmiz. Bu qirg'oqni qarang, daraxtlarni. Daraxtlarni qarang, chiroyliligini 20 yil, 30 yil bo'lgan.
Bir gün nisbatan o yerde havası 5-6 derece salkın. Kani indi şehirde, menge etse ki otakon, kurg insan bir narsa. Ki adamlar kesin, turistler kesin. Şehirge gelip, bana bir yerden alıp tırlık balığı yesin. Bana bizden organsın, bana şu balığı kalakıl yetiştirişti, balığı kalakıl bakıştı, kalakıl biznes kılıştı, kalakıl pul topıştı, organsın olar. Hani şunu niyatı da ben, ben hazır şu olanı yapar, eğer şehirden bana yarım hektar yer verirsen, bir yıldan ki kirp korasını bakıyorum. Demek bu turizmde rojlantıradığın cahaya kılarsın. Elbette. Rojlantırsa rojlantıradığın cahaya da karayın. Hemen arsa var. Hemen arsa var. Adam için oğlum, turtta beş tanesi gerek. Birinciden, adam haklaydı suyga. Kortada. İkincisi tağda, üçüncüsü ormanda, dördüncü salkın joyda. Sizde üçtesi var? Üçtesi var, yani nasıl olsa dördüncüsü beşincisi kutlaşayım. Rahmat işlerinizi, ahmet dileyimiz. Bana şimdi yiğitlik gayreti sizde hiç kaçan tarkımasın. Rahmat, rahmat. Rahmat, rahmat. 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 Rahmat.